Eşitmen hürmetli boshlovchi. Telefoningizga begona ayolda SMS kelsa, xotiningizga nima deysiz? O'ylash uchun vaqt ketdi. Nima bo'ldi? Men masala qaytib uyga kirmayman. Bizimiz kasbat deganligiga. Nima deb yozganiga bog'liqda bu narsani. Menda javob bor, men o'zim javob beraman. Hurmatli boshlovchi, javob tayyor. Javobni o'zim beraman. Bunaqangi holatlar menda juda ham ko'p bo'lgan. Men bunaqa paytda absolyutni xotirimni aldayman. O'zim jinnilikka olaman. Hech kim emasmi, tanimayman, tanimayman deb turib olaman men. Demak, keyingi savol. Ha, javobni aytmaysizmi? Navbatdagi savol Bobur yana sizga. Qo'sh. Kontaktingizdagi skoriy pomish kim? O'ylash uchun vaqt ketdi. Ani qiz bola, bu ani qiz bola. Qiz bola bo'lsa sekretaring emasmi? Yo, men uni Qobil santexnik deb chaqirdim. Mana Kunka borgan qizing bo'lishi mumkin. Yo, men uni Javohir santexnik deb chaqirdim. Yo, ana biz bilan tog'ga borgan qiz o'shami? Javob tayyor, javobni ikrom beradi. Hurmatli boshlovchi, skoriy pomish bu biz bilan tog'ga borgan Bobur tyolkasi. Biz uni qachon chaqirardik, jo'ri? Tog'larga chiqsak, shu skoriy pomishga telefon qilib chaqirardik, kelib pomishni skoriy qilardik. Boburjon. Ha. Xotiringizga shu paytgacha necha marotaba xiyonat qilgansiz? To'xtang. Siz nima? Sizga nima? Hammatda 100 marta xiyonat qilganman. Nima shaxsiy savol beryapsiz? Zakotni normal savol berilardi-ku. Kimsiz siz o'zi? Ajalingman. Sen uyga borgan, budalab tashlayman, xotin bos. Mana nima ayb? Uchar hammang bir ko'rsan.